Ana bolalarim, mana shu yerlarni travertin qilib berishlaring kerak. Ha, qilaveramiz, qilaveramiz, qilaveramiz. Aniq bilasizlar, a? Ya, travertinda tishimiz chiqqan o'zi. Давай bo'lmasa boshlanglar. Обед qilib olaylik, bitta обед. Ey, soat endi 9 bo'ldi. Qanaqa обед qilasan? E, kallang bormi? Biz tomonda 9da da обед. 9da qilamiz har doim. A, bo'pti, boringlar. Siz ishni boshlab Bo'ldi. turinglar. Shaxsiga kelaver, Ha, shaxsiga. bo'ldi. Shagird ish qilib travertin qilishni bilasan, ha? Ye, usta, sizga ishonamiz-da. Nima, menga ishonasan? O'zing bir balo qilgin. Ye, biror marta bunaqa ish qilmadik, usta. Ovozingni o'chir, birov eshitmasin, o'ldirib yuboraman hozir. Bor, suv olib kel. Hay, zo'r narsa, ayva. Uyda egasi biz o'ylaganda sep, sep, sep. E, ustalar, boshladilarmi o'zi ishni bunday? Ya, hozir boshlaymiz. Shoshiltirmang. E, nechi bo'ldi? Soat nimaga boshlamading shu paytgacha? Travertin qilishni bilasizmi siz? A, yo'q, bilmayman. Aralashmay turing, boring, dam olib turing, hozir qilamiz. Ha, Sepor, sepor. Va senlar nima qilyapsizlar? Nima qilyapsizlar? Hech qilmasdan. Mana uni olib gapiring, trend olyapsiz, hammasi shunaqa qilyapti. Ha. Yo'q, qanaqa trend? Buni ishni kim qiladi? Qachon bitadi bu? Ha, erta petda qilamiz, isib ketdi kuni. Nima? Erta berda? To'y qil, boshqa usta chaqiraman, ko'zimga ko'rinma. Boshqa usta bo'lsa, bodorliklar chaqiring, zo'r qilyapti ishni. Travertinni yorib yuboryapti. Pastda nomeri ham turibdi. Ye, meni uyimda o'shalar qilishgan. Ha, mashina uyini shular qilgan, ha. To'y yo'qol deyapman, senlar o'shalarni chaqiraman bu. Bor, ko'zimga ko'rinma. Ular so'kmang, tog'a, хотя бы yo'l kiramizga pul bering. Yo'l kira? Senlarga qilmagan ishingni yo'l kira beramanmi? Hozir men senga yo'l kirani ko'rsataman. Men bilmayman, ustam gaplashgan, Qani usta. Qanaqa?